ko'ryapsizlar. Hamma yoq go'sht yig'ib bo'lgan ovozlarimiz. Xudoyim, hammamizga nasib bo'lsin. Bularga nimalar beryapsiz endi? Mazza, ular tomosha qilish, ha? Ha, xudo xolasi bular. Mana shu holat shu. Masha, agar 2 oy boqib qolsam, Zolgirjon buni. Ha, hoja aka. Hammaga assalomu alaykum. Baraka bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun biz Andijon viloyati Bo'z tumani yangi qishloq mahallasiga kelganmiz. Obunachilarimiz dehqon akamiz uydamiz. To'g'rog'i fermalardanmiz. Sotiladigan akalar semiz, Greenford, Novosamiz bor. Shular sizlarga hozir bittalab ma'lumotini beramiz. Xo'p, bugun 17-chi oktyabr hafta kuniga payshanba. Biz video sumkalarda bo'lmasa boshlovdik. Bakırcan, hormanganda. Hocaka kelin, salamat bolin. Aleykum. Aleyküm assalam. Çerçemezden. Salam aleyküm. Çerçemezden. Salamat olsun. Üzünsüz. Aha. Kev aldınız mı? Kev aldı, kev aldı. Avalo, novoslar zor vakit koyusun. Bir bakış edip koyulik. Hemen obunatçımızga, maşinaka novoslar bakış nasip olursun. Obunatçılarımız kili var, bir katı olan mazak tamaşak aldım. Bir hiç bizden kuru oluyla ya obunatçılarımız ama. Bülöz katıladı. Satıladı hocaka. Maşallah, akılay. Gelken akılay. Yoyulup gitken. Hazır, ulçu siz maşa uttuzan böyle. Haa, bak. Yelken uzun ya. Maşallah. Bunlarda kaç zaman geldiniz Zakircan? Hocaki bunlarda bir yıl oldu. Ha, bir yıl baktınız bunlarda? Bir yıl baktım. Yaşlı da geldim. Ha. Bir 10 etrafta alın geldi mi? Ha, şuna kadar. 10 milyon çetli para aldım. Alın geldi ya, o zorunu alın gelirken çünkü bana Karakazıl, Akbaş, Akfrigi, İspatı, Yüzgü Yüzleri bunlar şahitli, bunlar şahitli, bunlar şahitli, bana bağlı. O şu hesapta ne işte böyle yaptı? 12 baş, hocaki. 12 baş. Ha, bu şöhidlerimiz ki, bunlar satılmıyordu? Yok, bunlarımız hali tay yormaz, bunlarımızda cindi bu. Aha, bunların tozaları iken. Bugün asos mavzumuz bu tarafta. Bunlar asos. Top obunachilarimiz soni 12 boş. Dehqon akam uylarda o'zlari bir yil vaqtda hammasi sotiladi. Hop. Bitta ularda sifatini ko'rib olaylikka, keyin sekin narxlarini kalkulyatsiyamiz. Albatta. Hop, Zogirjon videodan oldin hammasini tekshirib ko'rdim. Tanasi hammasi sog'lom, toza, tuyoqlari ham tiniq. Bir qator o'zlari ham tekshirgansizlar. Ha, albatta. O'zi doktorlari bor. Bor, bor. İmleme, hama yoklara bölgen. Zor kararlıken ki, Novosel şuna kadar bağlı olup gitken. Haa, elbette. Öyle deyiz. Şimdi Hırman Kudaraş'ın vakti geldi. Şöyle, şimdi bir katı. Ama onun boyu, hake, buru 35 atrafı da. Bir turunç aldı ki. Neçe boyuz? Boyum, bir 70, burası ki 70. 70 var ha, bizim hake de yelkeye yakın. Zor. Zor bakı koysuz deken, Zorcuca. Haa, kutu halası. Hani bu da, bittiler kovalı, kimse ki nahi doğramız. Akalar suyu yok ama gen, ko'ryapsizlar. Hamma yoq go'sht yig'ib bo'lgan ovozlarimiz. Xudoyim, hammamizga nasib bo'lsin. Bularga nimalar beryapsiz endi? Hali qisqa qilib boqib oqsizlar, naf ketinglar biz. Ha, oqsizlar. Sira yo'q. Shu kunjara asosiy bug'doy yorma. Endi to'g'ri, kelgandan beri shunaqa yemagan turar. Kelganda unchalik yemagan. Yengilroq, yengil yilgan, ha, yengil kiyilgan. Endi asosiy qo'shilgan paytda shu. Asosi 5-6 oy. Ha, ko'proq beriladi, nima olgan, ha? Qo'shilgan paytda berilgan. Mana obunachilarimiz maza qilib yuboray. Dahshat. Narqlarni qarang, hoja aka bularni. Tekisligini. Men mol shunda shu yo'nalishda ushlaganimda o'zi bilaveraman-da. Amakimlar qassob bo'lishgan, shu mashina ushlab turib, ovoz qana go'sh qilishini bilishaveradi. Mashalloh. Ko'rsatmasin, zo'r boqib qo'yibsiz. Hozir bularda otganmizlar, tarozi ko'rib qolmayapti-da, tarozi. Ha, tarozimiz bor. Bu yerda hozir 600 dan 600, 600 tepasi, bir 3 dona 600 pastidamiz bor. Qaysi, mo'lami? Mana shu boshida bitta, ikkita bor. Shunday aytib ketaylik. Ha, mana hoja aka. Mana shu ikkalasi. Mana shu ikkalasi 600 pastrog'ida. Qancha endi? 500 qancha chiqadi? Mana 500 50 ta chiqib qolar. Qachon tortgansiz? Ularga qancha bo'ldi keyin? 3-4 kun bo'ldi yo'q, adashmasam. 3-4 kunda o'zi yaxshi. Bular qishda qanaqa qayta boqqan? Chetda boqamiz. Qishda yo'q, qishda bu yerda ichkarida zagonlarimiz bor, bu tomonda, bu tomonda ham yana zagonlarimiz bor, o'sha yerda boqiladi. Xo'p, bo'lmasa qani o'tirablardan ko'raylik-chi, keyin bitta nimasini aytib beramiz, narxlarini. Ikkalasi yomon, ha, egiz ekan, ha? Ha, ikkalasi. Ikkalasi ham obunachilarni qo'shganda tonda go'sht turibdi hozir. Ha, albatta. 1 tonda 200 da, 600 dan hisoblaganingizda.
Lekin buni olsa 600 ham balki ham o'xshayapti. O'ta baqvat. Xo'p, qani bizlar ham ko'raylikchi. Mashalloh. Endi o'timni qanchasiga qo'yib beringchi? Mana shu yelkasiga. Akalar greenfood ashna olib ketadir ekan. Bunaqa greenfood har doim ham o'zimizga ham cho'rmaydi, bilasizlar. Hozir halolib pok boqilgan. So'yib ko'rdinglarmi? Foiz qanaqchisi go'sht foizi? Yo'q, hoja aka so'yib ko'rmadim. So'yib ko'rmading ammo. Avval 60 ha, shunaqa 60 60 ta pilosi bersa kerak. Mashalloh, mashalloh. Ha buni yangilgacha boqqaningizdagi bilasizmi? Yangilgacha boqsak endi o'xo bo'lib ketsa kerak bu jonivorlar. Mashalloh. Obunachilarimiz tavsiya qilamiz, buni sotilar ekan. Soni 12 bosh bo'lyapti. O'zi hammasining yoshi deyarli bir xil olingan ekan. Bir xil hoja aka. Mana shu yerdagi qo'l qo'yib beringchi, shu masini. Tak jonivor. Chunki hurkayroq. Lekin jonivorlar semirishga kelganda zo'r semirgan. Menga retsept faqat shu kunjara, yorma, ikki mahal, silyos. Mashalloh, obunachilarimiz. Dahshat yo'q, ha. Bug'doy yorma deysizmi? Bug'doy yorma. Bug'doy yorma, hoja aka. Ha, kunjara deysiz boshida, demak siri bor. Ikkalasi. Ikkalasini aralashtirib beriladi. Ha. 50-50. Hozircha birortasini tashqariga olib ko'rsatamizmi? Albatta ko'rsatamiz, hoja aka. Mana yuvoshrog'ini, misol uchun. Ha, mayli. Xo'p, akalar, bu yerda quyuq suyug'i olganda 600 plus mus turibdi, ikkita 600 dan past turgan bo'lsa, mana ular endi 600 dan baland ishiyapti. Chunki bular katta. Oldular ekan, bola. Baland oldular. Inshaalloh. Inshaalloh. Agar yana bori, xuddi shu retseptingizda bir 2 oy ishiga borsa bori. Tonna bo'lib kelsa kerak bular, hoja aka. Obunachilar o'zi bilan har kuzda almashtirar ekan novoslarni. Bir yil boqishibdi. Xudo xolasa bular sotib yana 10 ga yana shular kichkina partiyasini olib kelaman deyapti. Ha, ichkarida Qirg'iziston shu novoslar bor. Bor, ichkarida bor. Ikki qiz ot boqar ekansizlar-da. Asosi shular. Xo'p, endi aka asosiy masala narxiga ayting, keyin bitta bular deb ishni qurib qo'yamiz, ha? Maylimi? Narxlari kelsak, hoja aka, taroziga quyuq suyuqqa 47 mingdan deyapti biz. Ha, 47 mingdan deyapti. 47 mingdan taroziga. 47 mingdan taroziga oyog'iga tirik gaplashaman desa 29 dan. 29. 29 milliondan bilan shunda? 29 milliondan. Obunachilarimiz dehqon akamiz, telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz. Yana endi ba'zi xovdalash sunnat deyiladi-yu. Yana telefon qilishaveradi, yana gaplashaveramiz, ha? Bo'ldi. Inshaalloh. Hammasi akalar soppa sog'lom, yebishlarini ham bir qator ko'rib qo'yamiz hozir. Mana shuni ovoz bitta oldini olib beray. Ajoyib, ha? Zo'r. Zo'r boqib qo'yibsiz. Saroydan zo'r ekanda, Shokirjon. Ha, zo'r. Sharoitlar qo'yganmiz yaxshi. Bu masalan, Shokirjon. Bo'lsa ma'qul. Instagramga ham olaman. Xo'p, mana obunachilarimiz, qisqacha hozir bu qo'boqchilarni ham ko'ramiz. Bu nimalar yeyapti bu novvoslar? Yemish nima? Endi hali kecha qaraydigan vaqt bor ekan, o'shaning uchun tagidagi silosga ozroq o'sha bug'doy yorma. Keyin bug'doy yorma dedingizmi buni? Bug'doy yorma bilan kunjaramı? Bug'doy yorma, hoja aka, bug'doy yorma bilan kunjara. Ikkalasi. Bug'doy yorma, kunjara deyishyapti. Inshaalloh. Mazza, ular tomosha qilish, ha? Ha, xudo xolasi bular. Obunachilar turgan joyim ancha baland mana bu taraf ancha baland. Bo'lsa past. Silos bilan bug'doy yorma bilan kunjara bilan bug'doy yorma berar ekan sizda. Ikkalasini bo'ldi shu ikki xil retsept. Shu bo'ldi, ikkalasini 50-50 qilib aralashtirib, ertalab kechqurun beriladi, bu yerda suvini berasiz. Ha. Mashalloh, mashalloh. Sog'izam bo'ldi, ularga kim berarsiz? Bo'l, tashlab qo'y. Yana hali narigilarchi deyishib turmasin. Ha, kim berib qo'yishaveradi. Ha. Mana obunachilarimiz. Yemishlari zo'r novvoslardi. Xotirjam. Maşallah, maşallah. Tuzlar ham ishib turar ekanda. Shuda. Suvni paqla berasizmi ularga? Suvdan shlanka keladida paqlanadi. Ha, mana ichyapti mana. Vo. Maşallah. Ichmaqacha ham bir kunda?
Çadı çadı, iki bakır. İki bakır çadı. Yaxş. Mana obunachilarimiz yibishlari joyda. Endichi bittasini ochib ko'rsatib qo'yaylik endi obunachilarimizga. Bo'ldi, xudo xolasi obunachilar. Ayalarni ko'rib qo'yamiz baribir. Bo'ldi. Mana chiqamiz, olib chiqamiz ajak obunachilar uchun. Yibishlari tekshirildi. Mana obunachilarimiz semiz bo'lgani uchun obunachilarimiz bir yugisi ham kelmayapti, to'g'ri. Shuncha olib chiqmay qo'yardik. Mana shu holat shu. Agar 2 oy boqib qolsam, Zohirjon buni. Ha, hoja aka. 2 oyga shig'ib olsiz bor-ku, yangilgacha. Xudo xolasa. Ancha foydadadi bu. Bo'lmasa, Zohirjon YouTube ga qo'yilgan, yani, egasi yetib olsin. Vallohi hoja aka. Nega zo'r boqib qo'yibsiz? Doim hammaga nasib qilaversin obunachilarimiz. 1 yil boqishdi. Ungacha rasman misol uchun silyos ekanda, ja kunjara yormaganda. Silyos. Kepa ya? Kepa yeb turgan. Ha. Rasman ham soy emlagan ko'p bo'lgan yo'q-da, to'g'rimi? Yo'q, yo'q, yemga tushgan. Nima uchun boquvchi ham og'iratdi? To'g'rimi? Mana aka. Kelaverasizlar. Manzilimiz Andijon viloyati Bo'z tumani Yangi qishloq mahallasi. Rakasdan chiqib yuborasiz. Ha, telefonlaringizga nobot tushmasinglar, akalar Telegramdan yozib esim yozsangiz bo'ladi. Nechta chekov joydamiz, anta chiqmay qolsin mumkin aytib qo'yarga. Lekin qaytarasiz hammasiga, esmingizlarga ham. Bo'ldi, rahmat sizga.